Kyokushin karate hozirda 140 ta mamlakatda 15 millionga yaqin odam foydalanadigan uslub. Kuni kecha yurtimiz sport zallarining birida ushbu sport turi bo'yicha Osiyo chempionati tashkil etildi. Unda 15 ta davlatdan 300 ga yaqin sportchilar qatnashgan. Yo'lda ba'zi tabiat injiqliklariga qaramay O'zbekistonga keldik, biroq bu yo'l charchoqlari chiqib ketdi. Sababi o'zbek xalqining do'stonaligi va sportga bo'lgan muhabbati o'zgacha ekan. Ayniqsa yoshlarning karatega qiziqishi va g'oliblik uchun intilishi meni xursand qildi. Turnir ham men o'ylagandan zo'r bo'lmoqda. 12 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar va katta yoshdagi karate ixlosmandlari ishtirokida o'tgan musobaqada medallar soni bo'yicha Qozog'iston peshqadam bo'ldi. G'oliblar ro'yxatida o'zbekistonlik sportchilar 2-chi o'rinda, Rossiya karatechilari esa 3-chi o'rinda turibdi. Turnirga Rossiyadan keldik. Sportchilarimiz juda kuchli va biz ularga ishonamiz. Ular qo'ldan kelgancha jang qilishyapti. Tojikistondan musobaqaga tashrif buyurdik. Ayni damda 12 yoshdagi bolalar jang qilyapti. Ular yosh bo'lishiga qaramay juda yaxshi harakat qilishmoqda. Biz ularga omad tilab qolamiz. Turnir qatnashchisi bo'lgan nafaqat sportchilar, balki ularning murabbiylari ham tashkilotchilarga minnatdorchilik izhor qilib, g'oliblar safidan joy olgan shogirdlariga keyingi yilda Yaponiyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ham omad yor bo'lishini tilab qolishdi. Bu kun Dilnoza Zaripova, Toshkent.